Battonda aksiya. Кожа desangiz, кожа sidan, замш desangiz, zamshidan ham bor. Sifati judayam zo'r. Uncha munchaga zamshlari oqarib qolmaydi. Oyoq kiyim, aka, shunaqa yengil, подошва lari ham chiroyli qilib ishlangan loferlar aksiyada 119 900 so'm. Har xil brendli, 100% paxtadan tikilgan. Buni oldidagi замочка larni qarang, скромный qilib bekitib ketilgan. O'qishga, ishga, xullas, xohlagan joyingizga kiysangiz bo'ladigan, любой kiyimlaringiz bilan tushib ketaveradigan рубашка lar yupqa лён materialdan tikilgan. Havoni zo'r o'tkazadigan, eng zo'r taraflari oldilari pistonli. Qulaygina рубашка lar aksiyada 99 900 so'm. Bu safar ham sizga sifati bilan uncha-muncha futbolkalardan farq qilmaydigan, sotib olganingizda ham sizni umuman uyaltirib qo'ymaydigan brendlari tushirilgan futbolkalarni aksiyada 59 900 so'mdan qilib qo'ydik. Bu gal hech qaysi biringlarni xafa qilgimiz kelmadi. Shuning uchun ham aksiyaga ikki xil pol klassika va sport klassika shimlarni qo'ydik. Bular yupqa paxta materialdan. Qoliplari ham ideal fasonda. Narxi bo'lsa aksiyada 89 900 so'm. Aksiya 24-dan 27 maygacha Battonning hamma filiallarida bo'lib o'tadi. Do'konlarimizda kutamiz.